Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. O'zbekiston, Rossiya chiptalar erkin sotuvga ochilganini ma'lum qilindi. Oddiy xalqning qonini chapsizlari, Kaniza va yo'l patrul xizmati xodimi o'rtasidagi tortishuv videosi tarqaldi. O'zbekiston hududida ilk qor yog'moqda. Tezkor xabar. Mashinada baland ovozli qo'shiq eshitib harakatlanish jarimaga tortilishi mumkin. Rasman 1-oktyabrdan O'zbekiston barcha chegaralarni to'liq ochadi. O'zbekistonga Rossiyadan yana shifokorlar guruhi kelyapti. Shahrisabzlik 75 yoshli onaxon bir kunda 100 kg paxta termoqda. Endi esa shular haqida batafsil. O'zbekiston, Rossiya chiptalar erkin sotuvga ochilganini ma'lum qilindi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari o'z vataniga qaytib kelishlari uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida Uzbekistan Airways aviakompaniyasi 2020-yil 23-sentyabr kuni Samara shahridan Toshkentga amalga oshiriladigan charter qatnoviga erkin sotuv ochilganini ma'lum qildi. Parvozlar jadvali va aviachiptalar narxi bilan aviakompaniyaning rasmiy veb-saytida tanishishingiz mumkin. Ma'lumot uchun, Rossiya Federatsiyasi shaharlaridan O'zbekistonga parvoz qilish faqat O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga. PCR tekshiruvidan o'tganligi to'g'risidagi qatnov jo'nashidan oldin kamida 72 soat amal qiluvchi ma'lumotnoma taqdim etilgan holda ruxsat beriladi. PCR ma'lumotnomasi bo'lmagan yo'lovchilar aviakompaniya qatnovlariga qo'yilmaydi. Aviachiptalarni aviakompaniya veb-saytidan, aksiyadorlik jamiyati mobil ilovasi orqali, shuningdek, Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyatining eng yaqin sotuv ofislaridan yoki mintaqangizdagi aviakompaniya tashuvlarini sotish agentliklaridan sotib olishingiz mumkin. O'zbekiston hududida ilk qor yog'moqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xabariga ko'ra, ayni vaqtda A373 avtomobil yo'lidan o'tgan Qamchiq dovonida qor yog'moqda. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini, transport vositasi tezligini me'yordan oshirmasdan boshqarishlarini so'rab qolamiz, deyiladi xabarda. Oddiy xalqning qonini chapsizlar, Kaniza va yo'l patrul xizmati xodimi o'rtasidagi tortishuv videosi tarqaldi. Ijtimoiy tarmoqlarda xonanda Kaniza va yo'l patrul xizmati xodimi o'rtasidagi tortishuv videosi tarqaldi. Ushbu video lavha Yoshlar telekanalining Avtopatrul ko'rsatuvida efirga uzatilgan. Bu haqda Daryo yozmoqda. Kaniza 2-sentyabr kuni Captiva avtomobilida harakatlanib ketayotgan vaqtida yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatilgan hamda tonirovka ruxsatnomasi muddati o'tib ketgani aniqlangan. Avtotransport vositasiga tegishli bo'lgan hujjatlarni tekshirgan paytimda tonirovka ruxsatnomasi muddati 29 avgust kuni o'tib belgilangani ma'lum bo'ldi. Haydovchiga avtomobil vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib ketilishini aytsam, qarshilik qilyapti, dedi yo'l patrul xizmati xodimi. Shu paytda suhbatga Kaniza ham aralashdi hamda savoli borligini aytadi. Tonirovkaning muddati 29 avgustda o'tib ketgan. Bayram munosabati bilan 3 kun dam olish kuni berildi. Hatto koronavirusga ham analiz topshira olmadik. 2-3 kuni ishlamaymiz deyishdi. Bir kun o'tib ketgani uchun qonimizni ichyapsiz, qo'pol muomala qilyapsiz, dedi xonanda. Yo'l patrul xizmati xodimi suhbat body kamerasiga yozilganini, qo'pol muomala qilmaganini aytadi. Bechora qolgan odamlar nima qilarkana, oddiy xalqning qonini ichasizlar, deydi Kaniza. Video lavha so'ngida Kanizaning Captiva'si jarima maydonchasiga qo'yilgani aytilgan. 1-oktyabrdan chegaralar to'liq ochiladi. Maxsus komissiya qarori. Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi qarori bilan 1-oktyabrdan O'zbekistonga aviatsiya, temiryo'l va avtoyo'l o'tkazish punktlari orqali kirib chiqishga ruxsat berildi. Mas'ul idoralarga chet davlatlar mutasaddi idoralari bilan muzokaralar o'tkazib, barcha turdagi xalqaro qatnovlar sonini ko'paytirish bo'yicha topshiriq berildi. 1-oktyabrdan boshlab Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston va Afg'oniston bilan chegarada joylashgan avtoyo'l o'tkazish punktlari orqali O'zbekistonga kirayotgan shaxslar koronavirusga PCR yoki ekspress test yoxud antigen tekshiruvidan o'tgan holda 14 kunga mehmonxona yoki uy karantiniga yuboriladi. Tezkor xabar. Mashinada baland ovozli qo'shiq eshitib harakatlanish jarimaga tortilishi mumkin.
Ichki ishlar vazirligi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni taklif etishdi. Unga ko'ra, aholi punkti yerlarida transport vositalarining magnitofon va ovoz chiqaruvchi boshqa apparaturalardan ovozini baland qilib foydalanganligi uchun jarima joriy qilinishi mumkin. Shuningdek, tovush signalini sababsiz berish, transport vositalariga uni ishlab chiqargan korxona nazarda tutmagan tovush chiqaruvchi va yorituvchi qurilmalarni o'rnatish, ularni o'zgartirib o'rnatish uchun ham jarima tayinlangan. O'zbekistonda 100 ta uyga nechta avtomobil to'g'ri kelishi aytildi. O'zbekistonda 2019-yilda o'rtacha har 100 ta uy xo'jaligiga 47 ta yengil avtomobil to'g'ri kelgan. Davlat statistika qo'mitasi uy xo'jaliklari tanlama kuzatuvlari ma'lumotlariga asosan shunday ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, 2019-yilda uy xo'jaliklari xarajatlari tarkibi quyidagicha bo'lgan. Nooziq-ovqat mahsulotlariga xarajatlar 33.1%, xizmatlarga xarajatlar 21%, oziq-ovqat mahsulotlariga xarajatlar 45.9%, 100 ta uy xo'jaligiga to'g'ri keladigan televizorlar soni 160 ta, kompyuterlar soni esa 55 tani tashkil etadi. Shuningdek, kuzatuvlar natijasiga ko'ra 100 ta uy xo'jaligidagi aholiga 282 ta telefon apparati to'g'ri kelgan. Qashqadaryo viloyat hokimi Zoir Mirzayev 100 kg paxta terayotgan Shahrisabzlik 75 yoshli muammoni yo'qlab bordi. Viloyat rahbari Yakkabog' va Shahrisabz tumanlari paxta dallarida bo'lib, mavsumda mehnat qilayotgan terimchilar, fermer va otryad rahbarlari bilan uchrashdi hamda ularga xirmonga qo'shayotgan hissalari uchun minnatdorchilik sifatida sovg'a salomlar topshirdi. Shahrisabzlik Malika momo Abdullayeva ham taqdirlanganlar qatorida. 75 yoshni qarshi olgan momo oilaviy terimga chiqishgan. Erta tongdan oilaviy dala tomon yo'l olamiz deydi momo. Toza havoda mehnat qilishni salomatlikka ham foydasi katta. Bir o'zim 100 kg paxta teraman. Hokim buvani bugungi e'tiboridan so'ng g'ayratimga yana g'ayrat qo'shildi. Mavsum oxirigacha oilaviy budjetimizni yanada mustahkamlab olib, faiz barakali yashashni niyat qilganman. O'zbekistonga Rossiyadan yana shifokorlar guruhi kelyapti. Koronavirusga chalingan bemorlarni davolash va pandemiyaga qarshi kurashda amaliy va uslubiy ko'mak berish maqsadida Moskvadan yana 35 nafar shifokorlar guruhi O'zbekistonga kelmoqda. Bu haqda Moskva shahar sog'liqni saqlash boshqarmasi xabar bermoqda. Yordam brigadasi tarkibida infeksionistlar, anesteziologlar, rentgenologlar, laboratoriya diagnostiklari, pulmonologlar, epidemiologlar, bolalar shifokorlari va tibbiy hamshiralar bor. Shifokorlar ish boshlash uchun kerakli bo'lgan individual himoya vositalari bilan ta'minlangan. Rossiyalik shifokorlar o'zbekistonlik hamkasblariga konsultativ diagnostik yordam berishi, COVID stansionarlariga tashrif buyurishi, klinikalarni qayta profillashtirishga yordam berishi, qizil hududlarda bemorlarni ko'zdan kechirishi hamda turli mutaxassisdagi shifokorlari uchun seminarlar tashkil qilishi rejalashtirilgan. Turli mutaxassislardan iborat tibbiy brigadani Moskva shahar 67-chi sonli klinik shifoxona xirurgi Konstantin Pokrovskiy boshchilik qilmoqda. Ushbu guruh a'zolari shifokorlari oldin Kavkaz va Tiva respublikalarida Qozog'istonda bo'lgan edi. Epidemiya boshlanganidan buyon moskvalik shifokorlar Ingushetiya, Dog'iston, Kamchatka, Xanti-Mansiysk, Yamal-Netsing avtonom okruglarida bo'lib, mahalliy shifokorlarga yordamga borilgan edi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 16 avgust kuni Rossiyadan 40 nafar shifokor O'zbekistonga kelgan edi. Ular bir oylik missiyani yakunlab, 16 sentyabr kuni Rossiyaga qaytib ketdi.